Agar siz oldin bormagan biron bir mamlakatga borishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, o'sha joyning qonunlarini yaxshilab o'rganib chiqishni maslahat beramiz. Ha, asosiy qoidalar hamma joyda bir xil. Begona insonlarning narsalarini olmaslik, boshqalarni aldash, janjallashish, hayvonlarga ozor berish va shunga o'xshash. Lekin ba'zida mamlakatlarda qabul qilingan qonunlar siz uchun g'alati tuyuladi. Yoki umuman mantiqqa to'g'ri kelmaydigandek taassurot qoldiradi. Asosan bunday taqiqlarning o'z tarixi mavjud, lekin bu ularni g'aroyib bo'lmasligiga sabab bo'la olmaydi. Xo'sh, sayyoramizning ba'zi burchaklarida aynan nima qilish mumkin emas ekan? Hozir bularni bilib olamiz. Demak, assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Dangasa bloger kanali. Sehrgarlik. Infizitsiya davri allaqachon ortda qolgan, lekin Kanadada hali hamon sehrlash taqiqlab qo'yilgan. Дорогой мистер Поттер, вы с данного момента исключены из школы чародейства и волшебства Хогвартс. Aniqrog'i to'liq sehrlash emas, o'zingizni sehrlayotgandek ko'rsatish. Qaysi biri g'alatiroq eshitilishini bilmaymiz ham. Sehr jodu Kanada jinoyat kodeksining 365-moddasida keltirilgan, unda quyidagicha yozilgan. Agarda siz quyidagilarni yolg'on yo'li bilan bajargan bo'lsangiz, siz qonun buzishda ayblanasiz. Ya'ni agarda siz o'zingizni sehr jodu qilayotgandek tutsangiz, agarda siz o'zingizni folochayotgandek tutsangiz va diqqat qiling. Agarda siz o'zingizni afsun yordamida yo'qolgan narsalarni yoki insonlarni topa olgandek tutsangiz, biz bekorga dek tutsangiz deb aytmadik. Bundan xulosa qilish mumkinki, agarda siz haqiqiy yolmog'i sehrgar bo'lsangiz, sizga hech narsa xavf solmaydi. Agarda siz o'zingizni shunchaki sehrgardek tutayotgan bo'lsangiz, unda qisqa muddatli qamoq jazosiga hukm qilinishingiz mumkin. Bu qonun odamlarni aldovchi va ekstrasenslardan himoya qilish uchun qabul qilingan. Lekin fakt faktligicha qoladi. 2018-yili bu qonunni bekor qilish taklif qilingan, lekin ish shu yerda qolib ketganga o'xshaydi. Saqit chaynash. Siz bunday taqiq Singapurda ekanligini eshitgan bo'lishingiz kerak. Lekin u yerda nafaqat saqit chaynash taqiqlangan, balki uni sotib olish yoki uni mamlakatga olib kirish mumkin emas. Maxsus tibbiyot saqichi bundan mustasno. Nikotinlik saqich va stomatologik saqich. Ularni faqat dorixonalardan sotib olish mumkin. Boshqa joylarda sotish qattiq taqiqlangan va buning uchun siz kattakon jarimaga tortilishingiz mumkin. Nima uchun deysizmi? Agarda yaxshilab o'ylab qaralsa, buning sababi ancha oddiy. Yopishib qolgan saqichni odamlarga yopishtirishni yoqtiradigan yo'ldan, poldan, devorlardan va avtobus o'rindiqlaridan chiqarib olish anchagina qiyin va qimmatga tushadi. Bu ishlarga ortiqcha vaqt sarflagandan ko'ra, ularni taqiqlab qo'yish osonroq. Yana bir sabab, metro ochilishi bilanoq paydo bo'lgan. U ishga tushgandan so'ng, bezorilar ko'ngil xushlik qilishning ajoyib yo'lini topishdi. Ular avtomatik eshiklarning datchiklarini saqich bilan yopishtirib qo'yishdi. Shu sababdan ular tez-tez buzila boshladi. Oxir-oqibat hukumat saqichlarning foydadan ko'ra zarari ko'proq degan fikrga kelishdi va uni taqiqlab qo'yishdi. Va bu haqiqatan ham foyda bergan ko'rinadi. Metro eshiklari buzilmaydi va siz sayohat vaqtida yopishqoq narsalarni bosib olmaysiz. 22:00 dan so'ng hojatxonadan foydalanish va dush ham qabul qilish mumkin emas. Aynan shunday taqiqlov Shvetsiyaning eski ko'p qavatli uylarida amal qiladi. Bundan tashqari, bunga hamma amal qiladi. Agarda qonun buzarlarini bilib qolishsa, politsiyaga ham murojaat qilishlari mumkin. Bunday cheklovga nima sabab bo'lgan bo'lishi mumkin? Hamma gap shovqinda. Unitazdan tushirilgan shu shu qadar baland shovqin chiqaradiki, uxlashga yotgan qo'shnilarni uyg'otib yuborishi mumkin. Vanna bilan ham xuddi shunday holat. Albatta siz tezdagina dush qabul qilib olishingiz mumkin. Lekin vannaga suv to'ldirib, rohatlanib cho'milishga vaqt bo'lmaydi. Chunki suv to'ldirish va uni oqizib yuborish juda katta shovqinni keltirib chiqaradi va u tinchlik vaqtida belgilangan tovushdan oshib ketadi. Bu qoida kechasi soat 10:00 dan ertalab 7:00 gacha amal qiladi. Ko'proq bu taqiqlarni mahalliy deb atashadi. Shvetsiyada yashash joylarini asosan ijaraga olishadi. Shu sababdan uy egalari ijarachilarga o'z talablarini qo'yishadi. Aynan shunda ular hojatxonalar bilan bog'liq taqiqni ham ko'rsatishi mumkin.
Shuni qo'shimcha qilish mumkinki, Shvetsariyada oxirgi vaqtlarda ishlab chiqaruvchilar anchagina tinch o'quv mexanizmlarini ishlab chiqarishmoqda. Bunday unitazdan kunning istalgan vaqtida foydalanishingiz mumkin. Hatto qo'shnilaringiz juda inchiq bo'lsa ham. Vafot etish. Norvegiyaning Longyear shahri, Shimoliy Muz okeanidagi Chetisberger qutbiy arxipelagida joylashgan alohida statusga ega hudud hisoblanadi. Shu sababli dunyoda ko'plab o'ziga xosliklar uchratish mumkin. Lekin yanada qiziqroq narsa Longyearda sodir bo'ladi. Bu dunyodagi odamlar yashovchi eng shimoliy punkt bo'lib, mingdan ortiq odam doimiy istiqomat qiladi. Bu yerda juda sovuq, qutbli kun va tunni kuzatish mumkin. 66 yoshdan yuqori odamni uchratmaysiz va bu yerda vafot etish taqiqlangan. Agarda siz keksayib qolgan bo'lsangiz yoki jiddiy kasal bo'lib, kasalga qarshi kurash olmaslik xavfi bo'lsa, iloji boricha tezroq Osaga jo'natishadi. Ha, siz bu yerda hayotingizni so'nggi damlarini o'tkazishingiz mumkin. Albatta juda ham vahimali va yoqimsiz eshitiladi. Odam Longyearda vafot etsa, uning jasadini shahardan olib chiqib ketishadi. Shahardagi kichik qabriston 1950-yili tanalar chirmayotgani aniqlanganidan so'ng yangi jasadlarni qabul qilmay qo'ygan va bu anchagina jiddiy muammo sanaladi. 1928-yili ispan grippi epidemiyasi butun shaharni qamrab olgan va ko'plab insonlarni hayotiga zomin bo'lgan. Vafot etganlarni ko'mishdi, lekin oradan 30 yil o'tib, abadiy muzlik ularni tanasini saqlab qolganligi ma'lum bo'ldi. Demak, 20-asrda sayyoramizning 5% aholisini hayotiga nuqta qo'ygan xavfli virus ham saqlanib qolgan. Shundan beri Longyearda vafot etish taqiqlab qo'yilgan. Aniqrog'i vafot etganlarni ko'mish taqiqlangan. Lekin bu yagona mahalliy g'aroyib qonun emas. Bu yerda mushuklarga qarshi taqiq mavjud. Alkogol ichimliklariga cheklov mavjud. Bundan tashqari ko'chaga chiqayotgan har qanday odam miltiq olib yurishi shart. Chunki shahar hududiga oq ayiqlar tez-tez mehmonga kelib turishadi. Rasmga olish. Alib qishloqchalari xuddi ularni suratga olib, shundan so'ng ularni ijtimoiy tarmoqlarda maqtanish uchun yaratilgandek. Lekin bu hamma joyda qonuniy emas. Shvetsiyaning Abergun kommunasida 2017-yildan buyon rasmga olishni taqiqlab qo'yishdi. Har bir qoida buzganni 5 dollar miqdorida jarima kutadi. Lekin taqiq o'z uylarida rasmga tushadigan fuqarolariga xavf tug'dirmaydi. To'ylarda suratga olish va o'tib ketayotgan poyezdlardan turib suratga olish mumkin, lekin bunday qonun qabul qilinishiga nima sabab bo'lgan? Javob oddiy, bu shunchaki reklama yo'li. Yo'q, rostdan olimlar shuni aniqlashdiki, chiroyli manzarali suratlar odamlarni baxtsiz qilib qo'yadi. Bu o'sha joydagi bora olmaydigan odamlarga tegishli va bu hissiyotni haqiqiy his qila olmaydilar. Abergun haqiqatan ham har tomonlama ertaklardagi dekoratsiyalarga o'xshaydigan joy. Shu sababli uni jonli borib ko'rgan afzal, ularni suratda ko'rgandan ko'ra. Mana shunaqa g'alati mantiq. Butun kommuna bo'ylab taqiqlovchi belgilar ham qo'yib chiqilgan. Bu Bergunga kela olmagan turistlarga yordam bera oldimi yo'qmi bizga qorong'u. Vaqtlar bo'ylab sayohat qilish. Aniqrog'i vaqtlar bo'ylab sayohat qilishni namoyish etadigan filmlarni ko'rish taqiqlangan. Bunday qonun Xitoyda 2011-yilda qabul qilingan. Kino radio televideniya markaziy byurosi namoyandalari, bunday sujetlarni katta qismi o'ylab topilgan tarixiy voqealikni yo'q qilib yuboradi degan fikrga kelishgan. Kim ham o'ylabdi deysiz? Lekin Xitoy hukumati kinodagi noaniq hodisalarga jiddiy qaradi. Ularning fikricha, bunday loyihalarni kengaytirmagan ma'qul, chunki ular xurofatni keltirib chiqaradi. Yomon holatda esa mamlakatni buzilib ketishga ham sabab bo'lishi mumkin. Kim ham o'ylabdi deysiz, kelajakka qaytib yoki X odamlar filmi bunchalik xavfli bo'ladi deb. To'yni buzish. Eski kinolarni yodga oladigan bo'lsak, qahramon ayol birovga turmushga chiqayotgandek bo'ladi. Shunda ruhoniy, bu nikohga qarshilar bormi deb so'raganda, cherkovga men qarshiman deb asosiy qahramon kirib keladi. U kuyovning oldiga kelib, qizni sevaman deb, bu yog'i romantika. Shunday qilib Janubiy Avstraliyada bunday qilish taqiqlangan va bu hazil emas. To'yni bo'lishga va ko'milishiga to'sqinlik qiladigan har bir shaxs qonun buzganlikda ayblanadi va maksimal jazo 10 ming dollar jarimaga tortiladi yoki ba'zi hollarda hayotining 2 yilini panjara ortida o'tkazadi. Qonun har qanday diniy va dunyoviy bayramlarda amal qiladi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Dangasa Blogger. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.